bismillahir rohmanir rohim usmoniylar tarixi mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun o'n birinchi iyul ikki ming yigirma birinchi yil usmoniylarning xalifalaridan mustafo avval siyratiga yetgan ekanmiz mustafa avval o'tgan darsda o'tilgan xalifa ahmad birinchining ukasi aslida usmoniylar biri taxtga o'tirsa aka ukalarini o'ldirardi lekin ahmad birinchi rahm qilib bu ukasi mustafoni o'ldirmagan balki uni o'sha joriyalar xizmatkorlar bilan qasrga qamab qo'ygan bu undan battar bo'ldi dedik chunki bu odam qasrda hech narsani siyosatdan bexabar bo'lib katta bo'ldi keyin shuning uchun ham da'vatga o'tirgandan keyin taxtga odamlarga inqilob qilib olib tashlaydi ahmad birinchini farzandi yo'q edi aslida yoki bo'lsa ham kichkina edi mana farzandi bor faqat kichkina edi deyapti ekan u usmon ikkinchi degan farzandi o'sha farzandi kichkinaligi uchun taxtni ukasiga qoldirib ketdi mustafo birinchiga e. va u mustafo joriyalar ichida qamoqda edi hukm ishlaridan hech narsadan bexabar bo'lib katta bo'ldi bir ming birinchi hijr yilda tavallud topgan shuning uchun ham uch oy o'tib uni taxtdan olib tashlashdi yosh bo'lsada keyin o'sha ahmadning o'g'lini usmon ikkinchini xalifa qilishdi u taxtga o'tirgan paytda o'n uch yosh bo'lgan bor yo'g'i mana endi oltinchisi şey, zaiflik davridagi usmoniy xalifalardan usmon ikkinchi demak bu usmon birinchidan keyin shuni davriga qadar boshqa usmon ismli xalifasi sultoni bo'lmadi bularni shuning uchun ham mana usmon ikkinchi deb nomlanyapti amakisi mustafo birinchini taxtdan olingandan keyin uni taxtga o'tkazildi yosh bola edi o'n uch yosh va fransiyani konsulini va kotibini va tarjimonini amakisi mustafo qamab qo'ygandi uch oy xalifa bo'lgan paytida u ularni qamoqdan chiqarib yubordi usmon ikkinchi taxtga o'tirgandan keyin amakisi mustafo nega qamagandi desa chunki sha fransiya elchilari konsullari kotib tarjimonlari usmoniylar davlatlarini davlatni ishlariga aralasha boshlaganlar va polshani kattalaridan birini qamoqdan qochirib yuborganlar ular shu darajada haddi sig'ib ketgandida de ularni demak shundan ko'rinyaptiki anavi mustafo birinchi haqiqatdan davlatga haybatini qaytarmoqchi bo'ldi u ehtimol o'sha uchun ham olib tashlashdi uni endi xalifani olib tashlaayotganigi fransuzlar va o'sha boshqa mana atrofdagi kofir davlatlar elchilari qay darajada usmoniylarni ichiga kirib ularni zimdan egallayotganligiga dalil bitta xalifani olib tashlab o'rniga boshqasini olib kelishyapti şey keyin mana shu usmon ikkinchi fransuz podshohidan uzr so'radi ochiq dalil bu o'sha fransuzlar olib keldi buni nimaga uzr so'radi sizlarni de qamaganimizga deb uzr so'radi va endi aslida qamoqqa haqli bo'lganligi uchun qamalgan mustafo birinchi zamonda ular va tabiiyki o'sha eski usmoniylarni odatini qildi bu usmon ikkinchi ham o'zining ukasi muhammad deganini shu yomon odatga ko'ra o'ldirdi u ham bog'iy bo'ladi degan xavf bilan bu tafqi la'nat degandek bir narsa bo'ldi usmoniylarga qarasangiz oddiy bo'lib qoldi hammasi kelganda birinchi qiladigan ishi shu aka ukasini o'ldirish bo'lyapi keyin polshaga jang e'lon qildi chunki polsha maldava davlatini ishlariga aralasha boshlagandi ya'ni ular usmoniylarga tobiedi maldava bag'don diyori deyilardi lekin keyin ikki tomon o'rtasida sulh qilishdidi usmoniylar bilan polsha ming yigirma to'qqizinchi yilda chunki polshaning o'zi sulhga rag'bat qildi ammo inkishoriylar bo'lsa ya'ni usmoniylar yani, yani, askarlari Gitmeken, yani, ular ham shuni talab qildi ular ham chunki urushdan charchab ketgandi aslida charchab ketmagan dangasa odam bo'lgan ular inkishoriylar avvalda yaxshi urushardi keyinchalik ular maishatga berilib dangasa bo'lib ketdi shuning uchun ham ular ham sulh talab qilib qoldilar olloh oyatda aytgan narsa sodir degan tinchlikka chaqirib qolmanglar degan bu davlatni eng shiddatli armiyasi bo'lishi kerak aslida inkishoriylar o'shalar charchab ketdik deyapti qarang shuning uchun xalifa ularga g'azabi keldi charchab ketdi degandan keyin ishi shuda urushish shuularni keyin ularni almashtirmoqchi bo'ldi xalifa o'zi xos bir askarlar yetishtirib chiqardi buni bilgan inkishoriylar xalifaga qo'zg'olon qildi o'zi urushmaydi ham boshqani olib kelib urushtirgani ham qo'ymaydi xalifani qo'lga olishdi va uni taxtdan olib tashlab inqilob qilib keyin uni o'ldirishdi usmoniylar xalifalari ichida birinchi bo'lib askarlar tomonidan o'ldirilgani mana shu usmon ikkinchi bu to'g'ri boshida fransuzlarni bir yordami bilan olib kelindi taxtga boshqalarni yordami bilan lekin keyinchalik o'sha bobosi usmon g'oziyni siyratiga o'zini o'xshashga harakat qilgan bu odam va mana inkishoriylarga qo'zg'olonchilarga keskin turdi jihodparvar odam bo'lgan Yani üçün, kin, abutaşıp, gel, ana shu uchun keyin buni ham o'ldirishyapti taxtdan olib tashlab oxiri o'ldirildi uni o'rniga ana amakisi mustafo birinchini qaytarib olib kelishdi u o'ldirilmagandi hali demak mustafo birinchi ikki marta xalifa bo'lyapti birinchi usmon ikkinchidan avval keyin usmon ikkinchidan keyin bir ming o'ttiz birinchi yilda mustaffo birinchi yana qaytdi taxtga usmon ikkinchi durziylar podshohi faxriddin ma'niy ikkinchini af etgandi unga lubnan tog'lariga qaytishga ijozat bergandi avval darslarda aytdik bu ma'niylar oilasi hozirgi livan davlatida yashagan duruziylarni kattalaridan bo'lgan bular va ular asli usmoniylar bilan teskari edi aqida jihatdan ham siyosiy jihatdan ham ammo sulaymon al sullmonqoni zamonida ular bilan ittifoq tuzildi fahriddin ma'niy birinchi degani bilan keyin fahriddin mani ikkinchi degani keldi u usmoniylarga yani qarshi chiqdi shu qarshi chiqqaniga qaramay mana hozir usmon ikkinchi uni af etyapti va unga borib lubnan tog'larida hukmronlik qilishligiga ijozat beryapti ammo bu durziylar nonko'r odamlar bular diyonatsiz shuning uchun bordida yana qo'zg'olonni boshladi bu odam davlatga isyon qildi endi yuqoridagi xalifa usmon ikkinchini qatl qilingan xabari odamlarga yetgan paytida hamma tamagirlar qo'zg'olon qilib chiqa boshladi musmoniylarni ham tayni qolmabdi deb musulmon imoratlarmi musmonlarga tobe bo'lgan kufr imoratlarmi hammasi mustaqillik e'lon qila boshlagan masalan tarablus voliysi ham mustaqillik e'lon qildi viloyatdan inkishoriylarni quvib yubordi ardirum voliysi ham eboza podshoh degani bor edi u ham isyon e'lon qildi Şahriye, şahriye gildi, Davlet, va sevash shahriga anqara shahriga kirib keldi musumonlarga qarshi davlatn hamma yog'ida iztiroblar chiqib ketdi bosh yo'qligidan foydalanib hammasi beboshlik qilyaptida va inkishoriylar xalqni talon taroj qilishni boshladi bular umuman din diyonatsiz odamlarga aylanib ketgan chunki askarlar so'ngra kamonqosh ali podshoh deganini olib kelishdi uni vazir qilishdi bosh vazir davlat chunki vazir boshqaradi deyishgan xalifa boshqarmaydi va bu kamon kamonqosh sodir azom askarlarga xalifa mustafo birinchini ham taxtdan olib tashlashlikni ishora qildi chunki bu ham bir ojiz qo'ldan ish kelmaydi degan haqiqatdan uni on olib tashlashdi undan keyin murod to'rinchini olib kelishdi bu o'tgan xalifa o'sha ahmad birinchining o'g'li bu yuqoridagi usmon ikkinchi o'ldirilgani bo'lsa ukasi bu murod to'rtinchi bu kishi u ham davlatga saltanatga avvalgi haybatini qaytarishga harakat qilgan xalifalardan murtatlarni o'ldirgan dinsizlarni inkishorilarni qo'zg'olonchilarni o'ldirgan davlat iqtisodini ko'targan oyoqqa turg'izib va taxtga o'tirgan paytda baytul molda bir tiyin pul yo'q edi deyishgan shu darajada yeb tashlagan askarlar qarang ammo bu kishi vafot etganda baytul molni to'ldirib ketgan o'sha zamonga yarasha baribir qo'ldan kelgancha islohot qilgan bir ming o'n sakkizinchi yilda tavallud topdi xilofotga amakisi mustafo ikkinchidan keyin o'tirdi mustafo ikkinchini bir ming o'ttiz ikkinchi yilda olib tashlashdi vazirni buyrug'i bilan undan keyin bu murod to'rtinchi o'tirdi bu murod to'rtinchi yuqorida o'ldirilgan xalifa usmon ikkinchining ukasi u yosh bola edi o'n to'rt yosh edi taxtga o'tirgan paytida shuning uchun ham unga ham avvalida inkishoriylar egalik qilib oldi endi shundan tushuning qarang an kamonqosh ali podshoh saddir azom mustafoni olib tashlab murod to'rtinchini olib kelayotgani yosh bolani o'n to'rt yosh demak u vazir ham bir tayinli odam bo'lmagan chunki yosh bolani olib kelib qo'yib davlatni o'zi egallashni istagan shuning uchun ham mustafoni yo'qotishdi bu tarixni eshitgan odam usmoniylar bir rasul odam ekan deb o'ylamasin bu naqa narsani abbosiylar tarixini o'qidik mana ko'rdik xuddi shu ahvol ollohni bir sunnati bu narsa taxtga kelgandan keyin odamzod ana shunaqa navara chavaralari buzilib ketadi o'yin bo'lib ketadi taxt keyin sho'rta qo'mondoni ya'ni hozirgi zamon tilida aytsangiz mana askar militsiyalar boshlig'i ichki ishlar vaziri deydiku ya'ni o'sha bag'dodda qo'zg'olon qilib chiqdi bakir og'a degani bor edi o'sha va voliyni o'ldirdi bag'dod voliysini va uni o'rniga tastga o'tirdi davlat unga qarshi quvvat jo'natdi hofiz podshoh boshchiligida bu quvvat borib uni bag'dodda qamalga olishdi bakir og'ani va keyin bakir og'a shoh abbosga aloqa qilib unga shaharni topshirishlikni taklif qildi ya'ni shoh abbos u safoviy irondagi shiyalar e, davlatini podshohi o'shalar bilan birlashyapti usmoniylarga qarshi qo'zg'olonchilar ammo shu vaqtni o'zida usmoniylar bilan ham aloqa qildi va ularga ham shaharn topshirishlikni taklif qildi va agar menga teginmasanglar men o'sha shaharga voliy bo'laman sizlarga topshiraman shaharni degan qo'mondon muvofiq bo'ldi bakir og'ani bu fikriga va askarlar shaharga kirib keldi usmoniylar hali shoh yetib kelmagandi ikki tomon bilan ham aloqa qilib qo'yaptida bu qarang ham usmoniylar bilan aloqa qilib qo'yyapti usmoniylar yutsa safaviylarga qarshi bo'lish uchun ham safaviylar bilan aloqa qilib qo'yyapti safaviylar yutsa usmoniylarga qarshi bo'lishlik uchun endi qaysi birinchi kirib kelsa o'shanga bo'ysunaman degan usmoniylar birinchi kirib keldi bog'dod shahriga va ana shoh bo'lsa safoviylar shohi kechikdi shoh kelgandan kigen keyin qarasa bu usmoniy aka sotilib ketgan uni chaqirib qo'yib keyin shoh shaharni qamalga oldi uch oy mobaynida va bu asnosida o'sha bakir og'ani o'g'li bilan aloqa qildi uni otasiga qarshi kis otang menga xiyonat qildi sen men taraf bo'lgin men senga shaharni olib beraman degan o'g'il muvofiq bo'ldi va davlatga xiyonat qildi otasiga ham xiyonat qildi va safoviylar shohi bilan birlashdi shaharni ochib berdi unga safoviylar shohi bag'dodga kirib keldi natijada qarang bukay bakir og'ani ham o'ldirdi va uni o'g'lini ham o'ldirdi sen dadangga xiyonat qilgansan menga xiyonat qilmaysanmi degan dadangga xiyonat qilding davlatingga xiyonat qilding o'zing bir xoyinsan sen deb o'ldirdi qoyinlarni jazosi ana shunaqa bo'ladi doim aytamiz ular shuning kalbasi zotga kalbasa zovotga qadar minib boriladigan eshak ya'ni ish iş bitguncha ishlatilinadi ularni keyin shu kalbasaga topshirib yuboriladi natijada nima qilgan bo'ldi endi qarang usmoniylardan musulmonlardan olib mana mo'rta toifa iron shohlariga safoviylarga topshirib qo'ydi bag'dodni keyin bir ming o'ttiz uchinchi yilda qo'zg'olonchi iboza podshohga g'alaba qilindi qaysariya jangidan keyin u iboda podshoh degani yuqorida aytdikku uni u ham xalifa o'ldirilganda qo'zg'olon qilib chiqqandi sivas shaharlari anqaragacha kirib kelgan oxiri shuni o'ldirildi va sado azam usmoniylarni bosh vaziri o'sha paytda hofiz ahmad podsho edi bag'dodni qaytarib olishlik uchun yo'lga chiqdi ammo askarlar zaiflashib ketgan inkishoriylar jangda u bilan yurmadi va mana shuni natijasida sadr azamni voliylikdan olib tashlashdi ya'ni vazirlikdan askarlar vazirni olib tashlashyapti va keyin an iboza podshoh yoki abozo podshoh yana qo'zg'olon qildi va g'alaba qildi usmoniylarni parokandaligi uchun mana bu yerda qarang zolimlar kuchayib ketgan emas yaxshilar zaiflashib ketgan hamma vaqt ana shunaqa bo'ladi o'zi zolim kuchayib ketmaydi hech qachon yaxshilar yomonlashib ketadi mujohid bo'lishi kerak bo'lgan askarlar hozir mana bu yerda qo'zg'olonchi bo'lib keyin yangi sadr azam tayinlandi ya'ni bosh vazir podsho degani u hujum qildi yuqoridagi nimalarga bag'doddagi safaviy shohlariga va uni itoatiga kirgizdi yoki bu yerda iboza podshohni aytyaptikan to'g'ri iboza podshoh qo'zg'olonchi uni itoatiga kirgizdi usmoniylarga bo'ysundi qaytib va keyin bo'sna shahriga voliy qilib qo'ydi o'sha iboza podshohni bir ming o'ttiz yettinchi yilda bir ming o'ttiz sakkizinchi yilda shoh abbos vafot etdi sahobiylar podshohi uni o'rniga kichkina o'g'li shoh mirza keldi sodir azam mana shu fursatdan foydalanib taxt almashayotganligidan foydalanib safoviylar diyorlariga hujum qildi va natijada hamdon shahriga kirib bordi ming o'ttiz to'qqizinchi hijr yilda va bag'dodni qayta qamalga oldi chunki safoviylarga o'tib ketgandiyu ammo fath qilolmadi ikki marta qamalga olsada keyin iki olsa Kim, yana qo'zg'olon qildilar nima yetmayapti bularga desangiz qorin to'ymayapti ular yeyishga o'rganib qolishgan jihodlar to'xtagan pul yo'q askarlarga ana shuning uchun qo'zg'olon qilishyapti bular keyin xalifa ularning qo'zg'oloni fasotidan ta'sirlandi yoshi kattarib qolgandi bu paytda xalifani yosh bola deb taxtga olib kelishdiku o'n to'rt yoshda endi kattarib qolgandi va ularga qarshi turish kerakligini tushunib yetdi va qarshi turdi ham fitnachi inkiso boshliqlarini o'ldirdi keyin undan qo'rqib tinjidi demak ozroq keskinlik kerak bo'lgan ekanda bo'lmasam erkalab ketgandi askarlar keyin bu orada ana faxriddin mani degan iboziylar podshohi lubnan diyoridagi u ham qo'zg'olon qilib chiqdi damashq voliysi unga yurish qildida g'alaba qildi uni ham uni ikkita bolasini ham asir oldi iboziylarni va istanbulga jo'natdi xalifaga ammo murod to'rtinchi xalifa ularga juda yaxshi muomala qildi uch to'rt martalab qo'zg'olon qilayotgan bo'lsa ham ular xoinlarni eng kattalaridan bo'lsa ham ularga garchi ular solibiylar bilan aloqa qilib usmoniylarga qarshi chiqayotgan italyanlar bilan aloqa qilib usmoniylarga qarshi chiqayotgan bo'lsa ham va aqidasi eng fasodlik odam bo'lsa ham ularni kechirdi ana shu ishi uchun murod to'rtinchini bu siyosatiga hatto kofirlar maqtov aytgan ammo bu siyosat har doim ham to'g'ri emas masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ihabuanutlaqo degan gaplarni hujjat qilganda endi bular makka ahliga ketaveringlar ozodsizlar deb qo'yib yuborganlarku shuncha ishdan keyin ham ammo rasululloh sallallohu alayhi vasallam unda ularni qo'ldan hech kimemasligini bilganlar mana bunaqangi davlat zaif paytida bo'lsa izhab antq deb hamma qoyinni qo'yib yborvermaydi ketaveringlar ozodsizlar deb chunki bu xoyinlarga yanada ularga ruh beradi xiyonat qilishga shunday bo'ldi ham ana shu mirod to'rtinchi faxriddin manini quyib yuborgandan keyin bu o'sha xoinlar uh, va kofirlarni yanada shijoatladi mana qo'rqmas degani chiqdi o'sha fahriddin ma'nini nevarasi qo'zg'olon qilib chiqdi u qo'rqmas va keyin xalifa bu narsaga qayta nazar solishga majbur bo'ldi ya'ni bu fikr to'g'ri emas deb keyin tushunib yetgan xalifa o'zi ham keyin o'sha faxriddinni uni katta o'g'lini ham o'ldirdi ming qirq to'rtinchi yilda va qo'rqmasga ham askar jo'natib uni bo'ysundirdi demak bobo o'g'il nevara uchlasi ham hozir bu yerda tirik bo'lgan ekan faxriddin bilan o'g'lini o'ldiryapti navarasiga bo'lsa bo'ysundiryapti shuning uchun doim aytamiz biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bitta sunnatlarini olib hayotga umumiy qilib tadbiq qilib qo'yilmaydi uni avloiyoti bor hozir qilinishi kerakmi yo'qmi osha sunnat yani boshqa siyosatlarda mana rasululloh qarasangiz makka fathida aynan o'sha ibn xotol degan odamlarni shunga o'xshagan odamlar kabani pardasiga osib o'tilgan bo'lsa ham o'ldiringlar deganlar keyin xalifa o'zi safoviylarga yo'lga chiqdi ya'ni ularga g'azot qilish uchun bu narsa ham yo'qolib ketgandi usmoniylar ichida xalifa o'zi chiqishligi shu boshlab u kishi yana qaytadan shu sunnatni tiriltirdi va ba'zi qal'alarini fath qildi safobiylarni va endi bu kishida ham shu yana bitta eski sha urf o'zini ukasi boyazid bilan sulaymonlarni o'ldirtirdi oddiy narsa bo'lib qoldi bu musulmoniylarga so'ngra tibris shahriga kirib bordi u yerda bosib oldi ming qirq beshinchi yilda keyin sulton istanbulga qaytdi sulton qaytgan zahoti safoviylarni yana azmi quvvatlandi va usmoniylardan o'sha yerlarda qolgan askarlarga g'alaba qildi safoviylar va ba'zi qal'alarini qaytib olishdi bu xabarlar istanbulga yetib borganda xalifa yana qaytib keldi safoviylarga bir askar to'dalab keyin usmoniylarning ma'naviyati ko'tarildi mana shundan har safar xalifani o'zi jang qilayotganligidan va natijada askarlar unga bo'ysunib xususan mana qo'zg'olonchilar o'ldirib yuborilgan askarlarni ana shu birdamlik sababidan bag'dodga qaytib usmoniylar kirib bordi ming qirq sakkizinchi yilda shu paytgacha safabiylar qo'lida qolib ketgandi bag'dod ammo jangda o'sha işte, sadr azam tayyor muhammad podshoh yo'qoldi ya'ni qatl qilingan ammo usmoniylar bag'dodni egalladi va shundan keyin bag'dod usmoniylar qo'lida qoldi va ikki davlat o'rtasida yani usmoniylar bilan erondagi safaviy shohlar o'rtasida sulh bo'ldi ming qirq to'qqizinchi yilda va shu yilni o'zida ming qirq to'qqizinchi yilda murod o'inchi xalifa vafot etdi o'ttiz bir yoshida undan ham ko'rinib turibdi o'ttiz bir yosh odatda odamni vafot etadigan yosh emas tabiiy holatda bir nima bilandir o'ldirib yuborigan ehtimol chunki aytdik usmoniylarga quvvatini qaytarayotgan xalifa bo'lgan bu, bu kishi tabiiyki unaqa qilib quvvat qaytarayotgan xalifaga qarab turishmaydi kofirlar ham atrofdagi munofiqlar ham keyin u paytlarda shunaqangi bir zaharlar bo'lganki kofirlar o'ylab topgan odamni sekinlik bilan o'ldiradigan zaharlar bo'lgan u suiqasdligi bilinmagan o'zi o'lib qoldi deb shunaqangi tasodifan o'lgandek ko'ringan hozir ham shunaqa deyishyaptiku mana o'sha koronavirusga qarshi ishlab chiqarilayotgan vaksinalarni ba'zilar shunaqa deyapti u sekinlik bilan odamni o'ldiradigan narsa deyapti mumkindir ehtimol bu ajab emas keyin ana shu murod to'rtinchi vafot etgan paytda o'zini ikkita ukasini o'ldirib ketdiyu boyazid bilan sulaymonni shundan keyin usmoniylardan bor yo'g'i bitta odam qolgan bo'lgan qarang vorislikka u mana ibrohim birinchi degani usmoniylar aka ukalari bir birini o'ldiravergandan shu darajaga borib yetdiki nasli quridi usmoniylarni bitta dona qolgan buni shuning uchun o'ldirmay qo'ygan bo'lgan u ibrohim birinchi degani o'zi bu, bu ikkita aka ukasi o'ldirilgandan keyin bu ham o'shani ukasi o'zi asli yuqoridagi murod yuqorida bu menga taxt kerak emas deb uzlatga chiqib olgan ibodat bilan mashg'ul bo'lib yurgan shu uchun ham tirik qo'ygan aslida va oxirgi vakili bo'lganligi uchun endi shu darajada ham bo'ladimi deysiz qarang bu hozir o'lib qolsa shu bilan usmoniylik sulolasi qurib ketib taxt ularni o'zidan ketadiku unga nimada o'sha taxtni olib borishgan paytda qamoqda bo'lgan deyilgan qamoqda unga sen sulton bo'lding sendan boshqa usmoniy qolmadi deb ibrohimga borishgan paytida meni ham o'ldirmoqchisizlar menga sultonlik kerak emas meni tinch qo'yinglar deb bosh tortgan ishonmagan oxir keyin onasi akasi o'sha murod to'rtinchini o'lganligini jasadini olib kelib ko'rsatadi bunga mana akang o'ldi qo'rqma taxtga o'tiraver sendan boshqa hech kim yo'q deyishgandan keyin ishonib e, chiqib akasiga janoza o'qib ko'mib keyin o'zi taxtga o'tiradi odamlardan uni o'ldirmasliklariga va'da oladi ammo ming afsus buni ham o'ldirishadi oxirida ana yani, shu arablar aytadiki al mulku aqim mulk bepusht narsa ortidan insonni naslini quritadi ya'ni o'ldirmaymiz deb olib kelib uni ham o'ldirishadi lekin har holda abbosiylarda bo'lgan ishlardan yaxshiroq usmoniylardagi holat qarasangiz uki abbosiy xalifalarni o'tdik askarlar ularni ko'zini uyib olardi o'ldirgandan battar u ko'r bo'lib yashardi umrini oxirigacha ammo bularda ko'zni uyib olishunaqi bir xunriz yo'q o'ldasa o'ldirib qo'yyapti bu ibrohim birinchi ahmad birinchining o'g'li bu ham yuqoridagi murod to'rtinchi bilan aka ukada ya'ni bir ming yigirma to'rtinchi yilda tug'ildi va akasi yuqoridagi murod turinchi vafot etgandan keyin ming qirq to'qqizinchi yilda taxtga o'tirdi demak hukmga o'tirgan paytda yigirma besh yoshlar atrofida edi bu paytlarda qozoqlar azuf shahrini egallab oldilar qozoqlar deganda de, hozir endi qozoq desa biz mana yani qozog'iston millatini tushunamiz bu paytlarda qozoq deganda de, ukraina mintaqasida yashayotgan xalqlar nazarda tutilgan deyilgan o'shalarda ana o'shalar azof azof mintaqasini usmoniylarga tobiy joyda egallab oldi xalifa ibrohim birinchi ularga askar jo'natdi u shaharni qaytib oldi ming ellik birinchi yilda shuningdek ibrohim birinchining zamonida krid oroli usmoniylar qo'lidan ketdi uni fath qildi deyapti ekan krid oroli qaytadan fath qilindi avval ketgandi usmoniylar qo'lidan avval qolgandi ya'ni italiya imorotiga va bu orolning fathi bir ming ellik beshinchi yilda bo'ldi bund bundan intiqom olmoqchi bo'ldilar va musulmonlarni dengiz bo'yi sohil bo'yi mintaqasidagi portlarni muro shahrida ya'ni italiyani janubida yoki yunonni aytsak yunon yunonni janubidagi shu muro shahrida musulmonlarni kemalarini yoqib yubordilar xalifa bundan intiqom olib shu musulmonlar ichida yashayotgan nasorolarni o'ldirib yubormoqchi bo'ldi sen o'zing qo'l ostingdagi musulmonlarga ozor bersang men qo'l ostimdagi nasorotlarga ozor beraman deganda yani qasos bo'ladi ammo mufti bu narsaga muvofiq bo'lmadi shuning uchun ham bu ish sodir bo'lmadi mana bu o'sha paytda baribir muftiylarni adolatidan dalil qarang yani, bu haqiqatdan to'g'ri ish qildi muftiy chunki latahun manxonak deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam senga xiyonat qilsa sen ham unga xiyonat qilma deganlar u hozir aniq xiyonat qilyapti uni o'zini qo'li ostidagi omonlik bilan yashab yurgan musulmonlarni o'ldirishyapti bundi o'qinglar agar musulmonlar ham hozir omonlik bergan nasorolarni o'ldirishsa xiyonat bo'ladi bu va bu ollohni so'ziga muvofiq ish bo'ldi mana bir odamlarni yomon ko'rishinglar sizlarni adolatsizlikka undamasin degan va keyin inkishoriylarni kattalarini o'ldirmoqchi bo'ldi ibrohim podshoh chunki ular ham xalifaga bo'ysunmay qo'ygandi ular buni bilib qoldi va xalifani olib tashlashlikka azm qaror qildilar uning o'rniga halifani kichkina o'g'li muhammad to'rtinchini olib kelishni istadilar u yetti yoshdan oshmagan bola edi maqsadlari demak uni olib kelib qo'g'irchoq qilib boshqarish va shunday bo'ldi ham xalifani olib tashlashdi ibrohim birinchini ming ellik sakkizinchi yilda va o'g'lini olib kelishdi ammo oradan o'n kun o'tib askar bo'linmalaridan sibohiylar ya'ni otliq bo'linmalar bular ikiar piyodalar bo'lsa sibohiylar otliqlar ular yetti yoshlik bolaga chidashmadida o'rniga o'sha yana ibrohimni olib kelamiz deyishdi va ibrohimni olib tashlaganlar uni qaytib yana taxtga o'tirib qolishidan qo'rqishdi chunki agar en yana qaytib kelib qolsa taxtga ibrohim uni taxtdan olib tashlaganlarni o'ldiradida shuning uchun ham i tezda ibrohimni o'ldirib yuborishdi qaytib taxtga kelib qolishligidan qo'rqib o'sha yetti şey yoshlik o'g'li tursin deyishdi işte, muhammad to'inchini shunday qilib ibrohim birinchi va'dalar bilan senga teginmaymiz deb haligi tantanalar bilan taxtga ke olib kelindida oxiri o'lgi chiqdi taxtdan mulk ana yani shunaqa narsa hech shuning uchun ham menga unday qilishmasa kerak deb o'ylamasligi kerak odam abbosiylarni halifalarini o'tdik ko'zimni o'ymaysizlar deb shart bilan taxtga o'tirdi ba'zi halifalar yana ko'zini uyib olishgan umrini oxirida baribir bu majoziy ma'noda emas haqiqiy ma'noda ko'zini uyib olishgan urf bo'lgan abbosiy xalifalarni ko'zini uyish undan keyin xullas mana o'sha yetti yoshlik bola o'g'li ibrohimdan keyin muhammad to'rtinchi taxtga keldi bu o'sha zaif xalifalarni to'qqizinchisi muhammad to'rtinchi 1051 yilda tug'ilgan hukmga esa 1058 yilda 7 yoshida o'tirdi yoshi kichkinaligi uchun davlatda hamma yog'ida qo'zg'alon bo'ldi keyin husayn podshoh o'sha paytda kindiya shahrini qamalga olib turgandi krid orolida qamalni ko'tarib davlatga qaytishga majbur bo'ldi chunki inkihoilar qo'zg'alon qilayotgandi ularni tinchitish kerak edi va anadolda yana bir qo'zg'alon chiqdi qotirji o'g'li degani qo'zg'olon qildi bu hashr haydovchi degan qotirji o'g'li aslida o'sha bir askarlardan endi bir bo'linma bo'lsa kerak bu ham va uni ko'rjiyini degani quvvatladi ikkita qo'zg'olonchi birlashdi ya'ni va adol voliysiga g'alaba qildilar ahmad podshohga so'nra istanbulga qarab yurish qildilar lekin yo'lda ikkalasi kelishmay qoldi bu ham ollohni bir rahmati usmoniylarga ikkita qo'zg'olonchi hali taxtga o'tirmay turib kelishmay qolyapti yani o'zi ana shu qo'zg'olonni ta'sirida xalifa ularga g'alaba qildi va kurjiyanini o'ldirildi va qotirji o'g'li bo'lsa kechirim so'radi usmoniylardan va qarmon viloyatini qo'lga oldi bu qo'zg'olon tinchganligiga qaramasdan usmoniylar ichida baribir davlat ichki siyosati yaxshilanmadi va tashqi siyosati ham yaxshilanmadi yani, endi qo'zg'olonlarga to'la edi ichkari ham tashqaria ham keyin bundoqilar usmoniylarni dengiz bo'linmalariga g'alaba qildilar dengizda o'rta yer dengizida va ija dengizida mana yunon bilan turkiyani istanbuli orasidagi dengiz bu o'sha yerda ikkita orolni dardnel bo'g'oziga kirib borayotgandagi ikkita orolni egalladilar u orol tanidus va lamanus orollari bu orollarni ahamiyati shundaki o'sha şu dardnel bo'g'oziga istanbulga kirib borishdagi bo'g'oz o'sha orollar orqali o'tilinadi agar shu ikkita orolni kim egallasa dardnel bo'g'ozini o'sha egallagan bo'ladi kemalar o'tib qaytishligini bunda o'qinlar buni olib qo'ygandan keyin istanbulga kirib borayotgan oziq ovqatni to'sib qo'ydilar buni natijasida narx navo istanbulda ko'tarilib ketdi ikkita orolcha qarang lekin ahamiyati shundaki kemalarni o'sha yerdan turib boshqarilardi demak mana orqaga ketish davom etyaptida usmoniylarda Ma, mana ota turk xilofot parchalagandan keyin ham xuddi shunaqa ishlarni qilganku turkiya hududidagi neft gaz va boshqa shunga o'xshagan boyliklarni kovlashlikni to'xtatishni va'da bergan yevropaga uni natijasida mana yevropa yevropada qarasangiz aholini yashash tarzini qanaqa bir to'kin sochillik kerak bo'lsa ishlamasangiz ham oylik berib turadi bu bu yoqda qarasangiz aksi turkiyada qarasangiz haligacha suv gaz benzin bunaqa narsalar o'ta qimmat o'shanaqangi bir xiyonatni natijasida mana xalqlar qiynalib şey. yashagan qadimda ham jihod to'xtatilgandan keyin shunaqa bo'ldi orolni bua egalladi keyin ta'minot kirishligi to'xtadi shunda narx navolar ko'tarilib ketdi keyin ming oltmish yettinchi yilda sodira azam mansabiga muhammad kubrli o'tirdi ana shundan kubrliylar oilasi keldi podshohlikka usmoniylarda ya'ni bosh yani vazirlikka bular kubriliklar oilasi birncha sulola davom etgan undan keyin ahmad kubrlik keladi yana boshqalari bular usmoniylardagi eng kuchli vazirlardan saljuqiy nizomi mulkka o'xshagan ularni usmoniylar da davlatini qaytadan oyoqqa turg'izishga harakat qilgan vazirlar ular va ular mana shuning uchun ham birinchi vazirlikka kelgan zahoti inkishoriylarni o'ldirdilar qo'zg'olonchilarni oxiri inkishoriylar davlatga bo'ysundi va rum patriaxi ularni qo'lida usmoniylarni qo'lida edi uni ham o'ldirishdi sababi o'sha fitna qo'zg'ayotganedi yani sirliy uslubda inkishori davlatga qarshi qayrayotgan bo'lgan va bun olib qo'ygan joylar orollarni i̇şte, o'sha dardiel bog'oziga kirib borishdagi orollarni qaytib oldilar bu narsalarga juda qiyinchiliklardan keyin v uzoq vaqtdan keyin erisdilar ammo va bu orada dengiz qo'mondoni yani bu dengiz qo'mondoni vafot etdi keyin svet bilan ya'ni shvetsariya bilan svet o'sha shvetsiya shvetsiya o'shalar bilan polsha o'rtasida jang bo'lib o'tdi shvetsiya bilan polsha o'rtasida shvedlar podshohi usmoniylardan yordam so'radi polshaga qarshi va buni evaziga va'da berdi usmoniylarni himoyasi ostida bo'lishligini yani ularga bir xayrhoh ittifoqdosh bo'lishlikni endi baribir qarang shunday zaif zamon desak ham aka ukalar bir birini o'ldirgan askarlar qo'zg'on qilgan shvetsiyadagi davlatlar qarang ulardan yordam so'rab turibdi usmoniylardan endi hozir shunaqangi bir davlat bormi musulmon davlat arab musulmonlaridan deysizmi ajab musulmonlaridan deysizmi shvetsiyadagi davlatlar ulardan yordam so'rab turadigan urushda yo'q unaqangi davlat ana yani shuning uchun ham aytyapmiz haligi o'zimizdagi maqolda aytgandek mushu mushuk quyruqqa yetmasdan pufsassiq termish deydi o'zimiz shunaqangi ham davlatga yetolmasdan mana shu davlatni pufsassiq de, deyishga hech kimni haqqi yo'q e bunaqangi davlat bo'lgandan bo'lmagani yaxshi deyishga haqqi yo'q o'shanday bo'lsa ham bu bitta davlat musulmonlarga kerak yani, kofirlar chunki hayiqib turibdi va yordam so'rab o'tiribdi musulmonlardan istanbul qayerda shvetsiya qayerda qarang yevropani eng chekkasi u shimoli shular yordam so'rayapti mana polshaga qarshi evaziga va'da beryapti seni himoyangni ostida bo'lamiz deyapti polsha ham agar uni egallasak seni himoyangn ostida bo'ladi deyapti ya'ni haligi avtonom respublikaga aylanadida bo'lgan ammo sodir azam bosh vazir bu taklifni rad qildi qarang hatto rad qiladigan darajada quvvat bor baribir nega rad qildi chunki bu tomonda oже polsha va boshqa davlatlar bilan o'zi ittifoq bo'lgan usmoniylarni atrofdagi keyin translavaniya amiri afloq amiri bilan ya'ni rumaniya amiri bilan va maldava amiri bilan ittifoq qildilar shvetsiya bilan birlashib polshaga qarshi urushishlikka ya'ni usmoniylar ular bilan birlashmagandan keyin bular o'zaro birlashib polshaga qarshi urushishyapti yuqoridagi translavaniya amirlari yoki rumaniya va maldava amirlari asli usmoniylarga tobi edi ular demak hozir usmoniylarga tobi bo'lib turib usmoniylar qilmagan ishni qilyapti i shvetsiya bila bilan birlashyapti şey ya'ni ana shu şey, uchun ham keyin usmoniylar davlati u amirlarni olib tashladi ishdan işte. qarang ana o'sha şey, kofir davlatlar translavaniya rumaniya maldava davlatlariga hokimlarni usmoniylar saylagan endi hozir aksi bo'lib qoldi mana o'zbekiston qirg'iziston tojikistonlarga hokimlarni podshohlarni rossiya saylayaptiku endi aksi bo'lib qoldi hozir mana shunaqa avval aksi bo'lgan buni usmoniylar s kufr davlatlariga hokimlarni saylagan va ularni o'rniga boshqalarni qo'ydi usmoniylar ammo translavaniya amiri unamadı, yani, o, urştu, kıldı, bu narsaga unamadi osiylik qildi ketmayman amirlikdan degan va usmoniylarga urushdi va g'alaba qildi usmoniylarga bu g'alabadan keyin sadir azam bundan jahli chiqdida yani sodir azam kubrili podshoh o'zi jangga chiqdi transslovaniyaga qarshi va u transslovaniya amirini yengdi u amir shaharlardan qochib ketdi mana qarang baribir davlatda quvvat bor qo'zg'olonchilarga bas kelolyapti keyin rumaniya podshohi ham isyon qilib chiqdi usmoniy askarlar istanbulga qaytgan zahoti va ular ham qo'zg'olon e'lon qildilar sodir azam yana jangga bordi va qo'zg'olonchi roman askarlarini yanada yana bo'ysundirdi keyin usmoniylar davlati bilan fransuzlar o'rtasida aloqalar zaiflashdi bu vaqtlarda chunki fransuzlar usmoniylarni dushmani bo'lgan bunduqiylarni ya'ni italiya imorotini krid orolida quvvatlardi sirli sirli uslubda aslida fransuzlar bilan usmoniylar o'rtasida ittifoq bor edi ittifoq bandiga ko'ra ular yordam bermasligi kerak bunduqiylarga lekin ular yordam bermaymiz deb pinhona yordam beraverardi davlat mana bu narsadan xabar topib qolgandan keyin ya'ni fransuzlar bunduqilarga yordam berayotganidan fransuzlarni elchisini istanbuldagi ya'ni qamoqqa olishdi işte. va undan fransiyadan kelgan maktublardagi shifralarni ochib berishlikni so'rashdi işte. u ochib berishni istamadi ya'ni ana shunaqangi e, xiyonat uslubida pinhona maktublar yozilingan u maktublar sirli maktublar uni faqat o'zlari tushunishgan lug'atlarini ishlatayotgan ya'ni usmoniylar u lug'atlarni egallagan nimalarni maktublarni egallagani bilan tushunolmagan elchidan talab qilishdi elchi bu maktublarni ochib bermadi shundan keyin ikki taraf o'rtasida aloqalar yomonlashdi bundan keyin fransuzlar bul endi bo'lari bo'ldi deb bondoiylarni ochiqchasiga quvvatlay boshladi usmoniylarga e qarshi krid orolida uni atrofida va ularga quvvat bilan yordam bera boshladilar bu orada usmoniylarni bosh vaziri muhammad kuprli podshoh vafot etdi ming yetmish ikkinchi yilda u kishi davlatga anchagina haybatini qaytarib ketdilar mana yiqilayotgan davlatni oyoqqa turg'izib ketdida undan keyin uning o'g'li qoldi ahmad kubrli degani u ham otasidek quvvatli vazir bo'ldi avstriya davlati bilan italyan bundoqiylar davlati bilan sulh tuzishni istamadi chunki sulh tuzish sotilish degani ularga <laughs> xususan o'sha paytda va katta askar to'dalab avstriyaga urush ochdi va ming yetmish to'rtinchi yilda avstriyadagi eng katta qal'ani fath qildi nu nuhazl degan qal'a yoki nuh, nuhazli degan shunga o'xshash ism shu qal'ani fath qildi bu vena davlatini sharqidagi qal'a bu eng katta qal'alardan bo'lgandan keyin eng mustahkam qal'a edi o'shani usmoniylar fath qilganligi ya'ni avval fath bo'lmagan qal'a bu yevropani qo'rqitib yubordi bu narsa yevropa bildiki usmoniylar yangidan oyoqqa turyapti endi shuning uchun tezda ular yana birlashishdi va usmoniylarga qarshi yurish qilishlikni rejasini tuzdilar usmoniylar murafiyaga kirib bordilar chunki seliziya shaharlariga ki kirib oldi. bular shexoslavaky nima e, bugungi kundagi slovakiya deyapti mana ana yani shu atrofdagi shaharlar bular va bundan keyin avstriya podshohi lubold degani vatikandagi popdan borib umid qildi fransuzlarga yordam berishlikni usmonlarga qarshi musulmonlarga qarshi ya'ni fransuzlar menga yordam bersin men usmonlarga urushaman degan shunga ya'ni yevropada bosh vatikan popi bu narsalarga patvo berish kerak undan borib shu patvo so'rashdi bu odam aslida fransuzlarga itoat qilishlik ulardan yordam so'rashlikdan bosh tortgandi avvalida ya'ni avstriya podshohi lekin endi zaif bo'lgandan keyin zaifligini his qilgandan keyin usmoniylar qarshisida borib o'sha bobodan yordam so'rayapti usmoniylarga qarshi fransuzlar unga yordam berishligini natijada o'sha vatikan popi o'rtaga tushdi fransuzlar bilan avstriya o'rtasiga va fransuzlardan talab qildi avstriyaga yordam berishlikni fransuzlar 6000 askar bilan avstriyaga yordam berdilar va musulmonlar bilan nasoralar o'rtasida qattiq janglar bo'lib o'tdi eng muhimi sang'utar jangi ammo biror tomon g'alaba qilmadi ikki tomonda ham kuch katta chunki so'ngra sulh bo'lib o'tdi ikki taraf o'rtasida sulh bandiga ko'ra majr davlati ya'ni hungariya davlati usmoniylar bilan avstriya o'rtasida ikkiga bo'lindi yarmi avstriyaga yarmi usmoniylarga e. va keyin shu sulhga ko'ra bu jabhada jang to'xtatildi lekin fransuzlar zimdan o'rta yer dengizida usmoniylarga qarshi kemalarga qarshi janglarni davom ettirdilar sulhiga affo qilmaydi ular alloh qur'onda aytib qo'yibdi qo'yibdimo'min odamni ahdim sulhiga ham vafo qilmaydi ular degan qarindoshchiligiga ham va fransuz kemalari bilan mag'rib kemalari o'rtasida to'qnashuv bo'lib o'tdi mag'ribda endi musulmonlar bor keyin fransiya jazoirga kirib bordi undan keyin tunisga kirib bordi bu narsalar urush e'lon qilinishini rasmiy e'lon qilinishidan avval bo'lyapti ya'ni sulh bor deb turib fransuzlar musulmonlarga hujum qilib yuribdi jazoirda sulh buzilganini hali e'lon qilishmagan keyin fransuzlar yana usmoniylarga yaqinlashishni istadilar va yana avvalgi imtiyozlarini egallashni istadilar bu imtiyozlar sulaymonqon zamonida fransuzlarga katta imtiyozlar berib qo'yildi dedikku vazirlar ya'ni vazirlar elchilar vazirlar emas elchilar ilçiler, fransuz elchilari davlat ichida davlat tuzishdi istanbul ichida fransuz davlatchasi bor edi ya'ni uni keyin yo'qotdi mana ko'prikliklar kelgandan keyin endi ular yana istayapti shuni fransuzlar avvalgidek imtiyozlarimiz bo'lsin usmoniylar davlatida deyapti ammo ahmad ko'prli podshoh buni vazir rad qildi chunki bu davlatni yiqilishiga olib kelyaptida mana shular o'tirib ichkarida hamma qo'zg'olonchilarni chiqaryapti keyin fransuzlar usmoniylarni tahdid qila boshladi qarang bizga avvalgi imtiyozlarimizni ber deb luis to'rtinchi degani bor edi luis o'n to'rtinchi o'n to'rtinchi bu harbiy kemalar bilan birga elchini jo'natdi fransuza elchisini ammo sodira azam usmoniylardagi bosh vazir yanada qattiq qarshi turdi bu narsaga yani, qo'yib bersa bular tahdid qilib bo'lsa ham egallab olmoqchida endi va aytdiki fransuzlarga sizlarga berilingan imtiyozlar bu shunchaki sizlarga beriligan sovg'alar edi hech majburiyat emas usmoniylar tomonidan fransuzlarga ana yani shu keskinligidan keyin fransuz podshohi urush e'lon qildi lekin fransuzlarni o'zlarini vaziri podshohlarga taklif berdi bunaqangi urushni ortidan yaxshilik chiqmasligini battar usmoniylarni qaysarligini ziyoda qilishligini vazir maslahat berdi fransuzlarga va shundan keyin vazir usmoniylar davlatiga nisbatan yumshoq siyosatni qo'llay boshladi endi ya'ni dag'dag'a bilan ish bitmagandan keyin chiroyli muomala bilan usmoniylarni ko'ngliga kirishga harakat qilishyapti bu siyosat ham har doim qo'llanadi qarasangiz davlatlar orasida birinchi do' po'psa qilib ko'rishadi o'xshamasa keyin yaxshi muomala qila boshlaydi chunki qaysarlikka bo'ysunmagan odam ko'pincha yaxshi gapga bo'ysunib ketib qoladi va shunday bo'ldi ham qarang man shu dag' qilib turgani yaxshi bo'lgan ekanda yaxshi muomala qilib lagambardorlik qilib ana shu vazirlardan fransuzlar usmoniy vazirlardan ya'ni yana avvalgi qadimgi imtiyozlarni olib oldilar u imtiyozlarki elchixona ochilishligi istanbulda o fransuzlar o uzun, va fransuzlar o'sha yerda o'zini qonunlari bilan boshqarishligi elchixonalarni davlatga aralashishligi va hokazo va shu darajadaki fransuzlarga baytul maqdisni himoya qilish haqqi topshirildi chunki nasroniylarni kabasi endi u yer o'sha yerga borib haj qiladi umra qiladi ular ana shu uchun fransuzlar o'sha yerni boshqarar ekan endi qarang ochiqchasiga sotishku bu quddi fransuzlarga hozir ham shunaqa mana olisavud haramni qodimul haromayn deyiladi britaniyaga sotgan aslida buni tasdig'i mana bundan ellik yil avval juhaymanul o'taybiy boshchiligida haramda qo'zg'olon chiqqan paytda oli savud nima qilishni bilmay britaniyani yetaklab keldi qaranglar britaniya kelib juhaymanul o'taybini o'ldirib haramni tozalab ketdi bu voqea ya'ni baytul maqdisni himoyasini fransuzlarga usmoniylar topshirishligi ming sakson to'rtinchi yilda bo'ldi va shu bilan yana usmoniylar bilan fransuzlar o'rtasida davlat aloqalari avvalgidek sof holatga qaytdi ya'ni muzokaralar bilan tinchlik bilan ikkala davlat bir biriga sulh bilan boshqarilardi keyin qozoqlar ham usmoniylar davlatiga tobe bo'lishlikka rag'bat qildilar shuni e'lon qildilar qozoqlar aytdik ular ukraina hududida va uni sharqiy mintaqalaridan shu polsha mintaqalarida yashagan xalqlar yoki sharq şark, sharq desak polsha emas aksincha polsha g'arbiy tomonida sharqi deganda bu tomon rossiya tarafi ukrainani ehtimol o'sha hozir kelib chiqqan qozoq xalqlari ham o'sha yerlardan kelgan bo'lishligi mumkin shuning qozoq deyiladi shunday qilib qozoqlar usmoniylarga tobi bo'lgandan keyin de, bu narsa polshani g'azabini qo'zg'atdi va ular ukrainaga hujum qildilar polsha ya'ni usmoniylarga tobi bo'lganligi uchun ukrainlar ularga hujum qildi va natijada ukrainlar usmoniylardan yordam so'radi ular chunki mana ular tobiligini e'lon qilgan o'zi zaifligidan keyin bir qandaydir kuchli davlatga tobi bo'lib yashamasa bo'lmasdi hozir ham shunaqaku har qanday mayda davlatcha qaysidir bitta kuchli davlatga tobi bo'lib yashamasa bo'lmaydi dunyo siyosati jihatdan aytyapmanda musulmonlarga aytmayapman buni yo rossiyaga tobi bo'lib yashashadi yoki amerikaga tobi bo'lib yashashadi va tabiiyki usmoniylar ularga yordam berdi endi ukrainlarga ya'ni qozoqlarga va xalifa o'zi jangga chiqdi askarlar bilan natijada polshaliklarga g'alaba qilindi polshaliklar jangdan keyin sulh talab qilib qoldilar yengilgandan keyin sulh tuzildi va jangdan bir oy o'tmasdan turib polsha unda e'tirof etdi ukraina qozoqlarga ekanligini va buduliya iqlimi bo'lsa g'arb ukrainani g'arbidagi iqlim usmoniylarga tobiyligini e'tirof etishdi demak ba'zi qismi e, ukrainani qozoqlarga ba'zi qismi usmoniylarga bo'lib berilyapti aslida qozoqlar usmoniylarga tobiy shundoq ham lekin endi yani, to'liqligicha yani bir qismini ukrainani usmoniylarga o'tkazishyapti bir qismi bo'lsa avtonom respublika e, yuqorida aytilngandek va buni ustiga polsha usmoniylarga jizya to'lab turish kerak edi yigirma ikki ming tilla tanga yiliga ya'ni bu voqea bir ming sakson uchinchi yilda bo'ldi mana aytyapmiz o'sha zaif degan zamonida ham qarang polshadek davlatlar musulmonlarga jizya to'lab yashagan ammo bunaqangi jizyalar soliqlardan o'sha polsha xalqi siqilib ketdi oxiri ular kofirlar albatta musulmonlarga unaqangi soliq to'lab yashashligidan or qilishdi va bu aqddan ham osha degan aqd tuzilgan shu aqddan ham ular bezor bo'ldi va buni rad qilishlikni e'lon qildilar xaloyiq va keyin polsha qo'mondoni bi degani katta askar to'dalab usmoniylarga jangga chiqdi va usmoniylarga g'alaba qildi askarlariga undan keyin mulkni mishel degani oldi ming sakson to'rtinchi yilda va usmoniylar bilan polsha o'rtasida ko'p janglar bo'lib o'tdi oxirgi yana sulh qilindi ikki taraf o'rtasida sulh bandiga ko'ra podsha e, polsha e, podshohi usmoniylarga uni o'tmishidagilar egallagan joylarni tushib berish kerak edi ya'ni hozir mana urushlardan avval sulh bo'lgandiku o'sha sulhda usmoniylarga topshirilgan ukrainani ba'zi mintaqalari keyin olib qo'ydi urush qilib yana polshaliklar endi ikkinchi sulhda yana shuni shart qilyapti usmoniylar avvalgi egallagan joylarimizni o'tmishilaridagi odamlar bizlarga topshirgan joylarni topshirasizlar deyapti shunday qilib bir ming sakson yettinchi yil o'rtasi orasida usmoniylar bilan polishaliklar o'rtasida sulh bo'ldi keyin bu yerda bosh vazir mana shu hamma ishni işte qilyapti xalifa o'yinchoq ana shu bosh vazir ahmad kubrli vafot etdi ming sakson yettinchi yilda bu yuqoridagi muhammad ko'prilining o'g'li dadasidek siyosatchi odam edi dediku undan keyin bosh vazirlikda uning kuyovi qoldi qora mustafo degani ammo bu ko'prilidek imtiyozli imkoniyatli odam emas edi bu balki sohibi havo edi masolih ya'ni ishi bitsa bo'ldi bo'lgan o'zini manfaati uchun vazir bo'lgan odam va qozoqlarni qo'zg'olon qilib qo'zg'adi u usmoniylarga qarshi qo'zg'aldi qozoqlar keyin qozoqlar ruslardan yordam so'radilar qarang bir paytlar usmoniylarga ixtiyori bilan tobi bo'lib turgan qozoqlar boshqa rus boshqa ukrain polshaga qarshi endi vazirlarni ishbilarmonligi yo'qligida sababidan siyosatsizligi sababidan ruslarga qo'shilib ketyapti endi nimaga kechagina ki, usmoniylarga tobbi bo'lib turgan qozoqlar bugun ruslarga qo'shilyapti demak ularga muomala qilinolmagan yaxshi siyosat bajarilolmagan natijada jang bo'ldi ikki taraf o'rtasida ya'ni qozoqlar bilan usmoniylar o'rtasida qozoqlarni orqadan rossiya quvvatlab turibdi ming sakson sakkizinchi yilda jang bo'ldi ming to'qson ikkinchi yilga qadar davom etdi keyin sulh tuzildi sulh bandiga ko'ra jang to'xtatildi va ishlar avvalgidek jangdan avvalgi holatiga qaytdi to'g'ri ya'ni qozoqlar yana usmoniylarga ittifoqdosh bo'ldi ammo bu paytda ular avval dushmani bo'lgan ruslarga yaqinroq bo'lib qolgandi avval do'sti bo'lgan usmoniylardan ko'ra man 'sha i̇şte, siyosat noto'g'riligi sababdan shunday bo'ldi usmoniylar ularni o'zlariga dushman qilib qo'ydi polshani yaniqooqlarni natijada ular o'sha avval dushmani bo'lgan ruslarga moyil bo'lib qoldi bir narsa bo'lsa o'shalardan yordam so'ayapt bu sulhda radzin sulhi deyiladi o'sha polshadagi bitta shahar bu o'sha shaharda bo'lgan sulh ekanligi uchun shunaqangi nom bilan nomlangan farsufiya shahrining janubi g'arbida joylashgan shahar polshada ming to'qson ikkinchi yilda shunaqangi sulh bo'ldi keyin bosh vazir usmoniyadagi qora mustafo ming to'qson ikkinchi yilda avstriyaga jangga chiqdi sababi hungariya mintaqasidagi aholilar ular avstriyaga bo'ysunib turgan aholilar o'sha avstriyaga qarshi usmoniyadan yordam so'ragan o'zlari qarang kofirlar va avstriya davlatiga bo'ysunib turgan kofirlar lekin ularga qarshi usmoniyadan yordam so'rayapti sababi avstriya mazhabiy istibdoti bor edi ya'ni ular o'zlarini shu aqidasini nasroniy hammasi lekin orzu zo'kis bor Wa, bar, e, onlar va boshqa nasroniylar bularni ixtilofi bor aqidalar o'rtasida ular o'zlarini aqidasini odamlarga bo'ysundirmoqchi bo'lgan namsaliklar avstriyaliklar shuning uchun odamlar ulardan bezor bo'ldi va sodir azam bir qancha janglarda g'alaba qildi bosh vazir usmoniylarda so'ngra vena shahriga qarab yo'lga chiqdilar u yerni qamalga oldi ikki oy mobaynida ming to'qson to'rtinchi yilda va endi fath bo'lay deb turgan paytda usmoniylar quvvatlari qarshisida shahar bosh pop atikanda nasroniy davlatlariga ilon jo'natdi hamma solibiylarni himmatini qo'zg'adi va bu namsaga avstriyaga yordam berishga chaqirdi butun yevropani shu i'lonni boshi bo'lib turar ekanda de demak hamma vaqt qarang an shu vatikan popi natijada buloniy quvvati yetib keldi ya'ni polsha quvvati yetib keldi saksoniya umarolari yetib keldi bafariya olmon umarolari hammasi namsa poytaxti ya'ni avstriya poytaxtiga yetib keldilar ana yani, shunday katta yevropa kuchlari kelgandan keyin usmoniylar endi fath qilib turgan joyda mag'lub bo'ldilar va katta jangdan keyin chekinishga majbur bo'ldilar va buda shahriga qarab chekindilar bu budapesht bu shahri ya'ni o'shani atrofidagi mintaqalar va polsha podshohi o'shanda usmoniylardan uch olishga fursat deb bildi bu narsani chunki mag'lub bo'lib kelyapti yevropani qarshisida usmoniylarni izidan tushdi usmoniylarni orqa bo'linmasidagi askarlardan qodir bo'lganini o'ldirib keldi mag'lubiyat xabari xalifaga yetib ki keldi xalifa o'zi bormagan ekan demak askarlar borgan keyin bundan keyin sado azamga ke g'azab qildi xalifa yani yuqoridagi qaro mustafoga nimaga askarlarni qaramading siyosat qilmading orqasidan askarlarni mana posshalar o'ldiribdi deb jangda xullas qora mustafa haqiqatdan aytdikku bu quruq manfaati uchun yuradigan odam edi bu odam boshqara olmasdi siyosatni ko'prlilar singari emas edi shuning uchun ham g'azab qildida xalifa va uni o'ldirtirdi bosh vazirni ya'ni qora mustafani va keyin bu mansabni ibrohim podshohga berdi ming to'qson beshinchi yilda mana bu g'alaba ya'ni nasorolar qilgan g'alabasi solibiylarni himmatini oshirib yubordi bittagina mag'lubiyat emas bu umuman yevropani himmatini oshirdi musulmonlarga faqat bir askar yo'qotish emasda bu shuning uchun ham o'ldirtirdi xalifa vazirni va ular yana oldinga yurishga harakat qildilar yevropa davlatlari o'zaro ittifoq tuzdilar tahalluful muqaddas deb nomlanadi bu tahalluf ittifoqni ular nasroniylikdan quvvatimizni olamiz dedilar ya'ni butun nasroniylik degan nom ostida birlashamiz deyishgan va bu ittifoqqa vatikan popi bunduqiya imorati malto rohiblari avstriya polsha rossiya aksar yevropa davlatlari qo'shildi mana shu ittifoq bilan usmoniylarga qarshi jangga chiqildi avstriya davlati hungariya davlatiga hujum qila boshladi chunki o'sha usmoniylarga tobi Hungariya. va bes bi, uh, shahriga kirib bordilar o'sha budapest shahrining atrofidagi shaharlar bular hammasi. Uh, hammasiungr va bir qancha mintaqalarni egalladilar usmonayga tobi bo'lgan jumladan yuqoridagi usmoniy fath qilgan nuhazil qal'asi avstriyadagi uni ham qaytib oldilar avstriyalar mana bu mag'lubiyat sababidan bosh vazir ibrohim podshoh yana ishdan olib tashlanindi va uni rudus oroliga surkun qildi xalifa boshqar olmayapsan davlatni degan va uni o'rniga sulaymon podshoh vazir qilib qo'yildi sodir azam qilindi u budapest shahriga yordamga bordi tezda lekin avstriyaliklar shaharga o'zi kirib bo'lgandi bosib olgandilar natijada usmoniylar ming to'qson yettinchi yilda yana mag'lub bo'ldi sunga ming to'qson sakkizinchi yilda yana urush bo'lib o'tdi usmoniylar bilan avstriya o'rtasida muhakis mintaqasida yana usmoniylar mag'lub bo'ldi va bu paytlarda polsha podshohi va uning askarlari biki moldava viloyatlariga hujum qilib turardilar tahdid solib turardilar u viloyatlar usmoniylargatoi va bu janubiy tomonda bo'lsa bundoqiylar kemalari tinimsiz yunon orollari sohillarida usmoniylarga hamla qilib turardi muro shahrida va bu bundoqiylar imoratini orqadan vatikan popi quvvatlab turardi malta rohiblari natijada afina shahriga kirib keldilar ular va kuranta shahriga kirib keldilar va boshqa bir qancha shaharlarni egalladilar ya'ni usmoniylarga tobiy bo'lgan ana yani, shu dengiz bo'yi mintaqalari 1097 yilda ular Bundoqi imoratni egalladi mana shu mag'lubiyatlar qarshisi to'polonlar qarshisida ulamolar va vazir oxiri ittifoq qildilarki sultonni o'zini olib tashlash kerak endi Sultan kelib olib xalifa ya'ni vazirlarni olib tasiyu birini o'ldirdi birini surgun qildi vazirlar aytayaptiki, u sultonni yani, o'zini olib tashlash kerak deyapti ular bulardan bular bulardan ko'ryapti mag'lubiyat sababini aslida olloh oyatda aytib qo'yibdi hech kim hech kimdan ko'rmaslik kerak ki. quldegan hammangi o'zingdan ko'r degan mana mag'lubiyatda olloh shunday dediku kamonchilardan ana bo'ldi anavidan bo'ldi bundan bo'ldi demadi hammangdan bo'ldi dedi ammo nima de bo'lganda ham ulamolar va vazirlar ittifoq qildilar sultonni olib tashladilar o'zini u kim sulton muhammad to'rtinchini ming to'qson to'qqizinchi yilda olib tashladilar uning o'rniga uni ukasi sulaymon ikkinchini olib keldilar va muhammad to'rtinchi bo'lsa o'ldirilmadi shundaylikcha qo'yib yuborildi oxiri ming bir yuz to'rtinchi yilda o'z ajali bilan vafot etdi demak oradan besh yil o'tib taxtdan olib tashlangandan keyin vafot etdi endi o'ninchi zaif xalifa sulaymon ikkinchi ming ellik ikkinchi yilda tug'ilgan hukmga akasi muhammad to'rtinchidan keyin o'tirdi ming to'qson to'qqizinchi yilda taxtga o'tirgan paytda qirq to'rt yosh atrofida edi askarlarga ko'p oylik chiqardi va ularni akasiga qilgan ishlariga jazolamadi ya'ni akasini taxtdan olib tashlashganligiga bu narsa askarlarni unga nisbatan tam alantirdi ya'ni bu indamas ekan deyishganda va unga ham qo'zg'onon qila boshladi askarlar va uni qo'mondonlarini o'ldirishdi va bosh vazir sevash podshohni ham o'ldirishdi va hatto ayollarini asr olishdi vazirni shu darajada diyonatsiz bo'lib ketgan qarang askarlar muslima ayollarni cho'ri qilishyapti ayollarni asir olib va shaharda hamma yoqda to'polon bo'ldi istanbulda ya'ni keyin xalifa yangi sadr azam tayinladi mustafa podshoh deganini shu to'polonlardan dushmanlar foydalanib qoldi usmoniylarning dushmanlari musulmonlar dushmanlari nafaqat usmoniylar va ular usmoniylarni mintaqalariga hujum qilib keldilar avstriya o'ziga yaqin joylarda usmoniylarga tegishli joylarni aksar mintaqalarni egallab qo'ydi bilgia shahrini olib qo'ydi ming to'qson to'qqizinchi va ming yuzinchi yillarda bunda o'qinglar dalmasiya sohilini adriyatik dengizini sharqiy sohillarni egallab oldilar susmanligi tobi edi bu joylar ham va yunonni ba'zi mintaqalarini susmanligi tobi joylarini egallab oldilar va mag'lubiyatlar ketma ket kelaverdi susmoniylarga sodira azam ya'ni bosh vazir bunaqangi mag'lubiyatlar qarshisida turishlikka layoqatli odam emas edi shuning uchun halifa onu uni olib tashladi uni o'rniga mustafa podshoh deganini qo'ydi bu kim bu ham kubriliylar oilasidan muhammad kubriliyning o'g'li bular endi yani quvvatli vazirlar bo'lgandiku bir paytlarda ota o'g'il muhammad kubrili ahmad kubrililar shularni nevarasi hozir mana bu yoki o'g'li shu muhammad kobrlikni mustafa podshoh ibn muhammad kubrili bu haqiqatdan yaroq vazirlikka layoqatli odam edi va otasini va akasini manhajida yurdi ya'ni muhammad va ahmad kubrililar yo'lida yurdi aholini askarlarni qilayotgan ishlaridan himoya qildi askarlar deganda kofir askarlar emas shu musulmonlar ichidagi usmoniylarning inkishoriy askarlari haloyiq talon toroj qilib yurgan bezora bo'lib shularni to'xtatdi askarlarga huquqlarini davlatdan oyligini chiqarib berdi va istanbuldagi nasorolarga ham buzilgan kanisalarini barpo qilishga imkoniyat qilib berdi chunki askarlar shunday qilayotgan bo'lgan u askarlar dinsiz odamlar musulmonni ham qo'ymagan nasoroni ham qo'ymagan masjidni ham qo'ymagan kanisani ham qo'ymagan hamma yoqni talon toroj qilishgan ana shundan keyin ularni nasroniylarni usmoniylarga nisbatan fikrlari yomonlashib yani dushmanga aylanib ketgandida ammo vazir mana bu mustafo podshoh kelgandan keyin nasroniylarni diniy erkinliklarini berdi ularga yaxshi muomala qildi natijada butun haloyiq u kishini yaxshi ko'rib qoldi usmoniylar davlatidagi nasorolar ham musulmonlar ham hatto qarang nafaqat da usmoniy davlatidagi yunonni janubidagi muro nasorolari asli ular italyan bunduqiylarga tobi edi nasoro ular ham lekin o'shalarga qo'zg'olon qilib nasoro nasoro askarlarni haydab yubordilar muro shaharidan va usmoniylar ularga hukmron bo'lishligini talab qildilar xristianlar xristianlarni haydab vuborib askarlarini usmoniylar bizga hukmron bo'lsin deyapti nimaga desangiz chunki shular bizga diniy erkinligimizni beryapti degan ular bermayotganmidi sababi bunduqiylar aslida nasroniy bo'lsada arsuzoks aqidasida yo'q aksi bunduqiylar arsuzok nima aqidasida kasolok aqidasida va yunonlar bo'lsa arsuzoks aqidasida bo'lgan nasorolarda ikki xil aqidasi xullas shuning uchun e, endi ularni biri mana bunduqiylardan kelgan nasorolar ya'ni katalok nasorolari mo'ro shahrida yunonda o'zlarining aqidasini tarqatmoqchi bo'ldi va arsuzoks aqidasidagilarga zulm qilgan nasorat bo'lib turib o'zini firqasidagilarga shuni esa usmoniylar ularga o'zini aqidasiga amal qilishga qo'yib bergan shuning uchun ham yunon davlatidagi de nasoratlar usmoniylarni himoyasida yashashlikni taklif qildi mana sizga demokratiya agar demokratiyani istashsa bu to'g'ri haqiqatdan joiz narsa Alloh qur'onda aytib qo'yibdi buni olloh sizlarni qaytarmaydi bunaqa ishdan sizlarga dininglarda urushmayotgan bo'lsa bir kofirlar ularga nisbatan yaxshilik qilishinglar adolat qilishinglarni de qaytarmaydi yani degan shu islomiy qonunlar bugun odamlar istab yurgan demokratiyadagi istab yurgan narsa mana va bir guruh askarlar bilan namsa shahriga yo'lga chiqdi usmoniylar va ular egallab olgan joylarni qaytib oldilar jumladan balgrad shahrini bir ming bir yuz birinchi yilda qaytib oldilar shuningdek qirim xoni salim karoy degani serblarga qarshi serblardan deyaptia o'sha serblardan bir qo'zg'olonchi bo'lib chiqqandi o'shani ham usmoniylar qaytadan o'zlariga bo'ysundilar ya'ni qirimliklar asli usmonlarga tobi tatarlar ammo Yani bu mana shu serb qo'zg'olonchilaridan bo'lgan salim karoy degani qarshi chiqqan paytda uni bo'ysundirdi yana shuningdek tikli al ya'ni hungariyadagi tikli degan qo'mondon translovaniya iqlimi mintaqasini usmoniy davlatiga qaytardilar va yana usmoniylar avvalgidek yevropa davlatlari ichida haybatini qaytara boshladi oxiri sulaymon <Susurman> ikkinchi bir ming bir yuz min, ikkinchi yilda vafot etdi uni ortidan farzandi yo'q edi shuning uchun uni o'rniga ukasi muhammad ikkinchi taxtga o'tirdi muhammad emas ahmad bo'lishligi kerakda chunki mana ahmad deb kelyapti to'g'ri ahmad ikkinchi muhammad emas bu ahmad ikkinchi taxtga o'tirdi ahmad ikkinchi bir ming ellik ikkinchi yilda tug'ilgan bu akasi sulaymon ikkinchidan kichkina undan ikki oylik kichkina hukmni undan keyin bir ming bir yuz ikkinchi yilda taxtga o'tirdi va uning zamonida davlat sadir azom mustafa kubrikni yo'qotdi davlatni eng oxirgi umidlaridan edi kubriliklar oilasidan chiqqan bosh vazirlardan ya'ni bu kishi shahid bo'ldi jang maydonida avstriya bilan bo'layotgan janglardan birida bir ming bir yuz ikkinchi yilda shahid bo'lgan shunda bilasiz haqiqatdan ham mana alloh uchun davlatga ki kirgan odam bo'lgan vazir bo'lgan o'zini cho'ntagiga bir davlat yig'ish uchun emas aks holda jangda shahid bo'ladigan darajada urushmaydida askarlarini jo'natib o'zi bir tepalakdan turib kuzatib o'tiradi qo'rqoq odam bo'lsa agar jangga kirib haqiqiy urushib shahid bo'lyapti bosh vazir odam shu bilan ko'prliklar oilasi tugadi bu yerda vazirlari undan keyin arobachi podshoh degani vazir bo'ldi bu odam juda yam zaif odam edi himmatsiz bir siyosat tushunmaydigan odam ana yani shundan keyin davlat yana orqaga keta boshladi shuning uchun ham mana qarang davlatni davlat qilib turadiganlar faqat prezident emas yani, vazirlar atrofdagi odamlar olloh qur'onda shuning uchun o'zinglardan boshqa odamlarni shunaqa yaqin odam qilmanglar o'ziglarga degan sizni kimligingizni yoningizdagilar hal qiladi yani, odam zaif odam edi arabachi podshoh degani natijada bun yana ba'zi ija dengizidagi orollarni egallab oldilar bu xalifani zamoni uzoqqa ham bormadi shuning uchun vazir yomon bo'lgandan keyin xalifa ham uzoqqa bormaydi natijada bu vafot etdi bir ming bir yuz oltinchi yilda va buning zamoni qisqagina bo'lgan bo'lsada janglar to'xtamadi o'sha zamonda hukmni undan keyin uning jiyani oldi mustafo ikkinchi degani bu muhammad to'rtinchining o'g'li ho shu yerda to'xtaymiz bu mana shundan keyin ahmad ikkinchi zamondan mustafo ikkinchiga o'tgandan keyin yana qulash davri boshlanadi usmoniylarda yuqoridagi vazirlar sababdan o'zi jonlantirib turilgandda o'zi o'layotgan davlat endi mustafo ikkinchi zamonda yana qaytadan davlat yiqilishni boshlaydi bir ming yetmish to'rtinchi hijriy yildan inshaalloh keyingi darsda mana shu mavzudan davom ettiramiz allohu alam